Dasturlarimizning biri farishtalar mavzusida bo'ldi. Farishtalarga ishonishni iymonning asosiy shartlaridan biri deyishadi. Shu masalani sharhlab bersangiz. Javobga aytamizki, farishtalarga ishonish iymon arkonlaridan bir rukun bo'lib, inson ularga iymon keltirmagunicha mu'min bo'lmaydi. Farishtalarga iymon keltirish musulmon aqidasi arkonlaridan biri ekaniga bir qancha dalillar bor. Ular quyidagilardan iborat. Alloh taolo Baqara surasida marhamat qilib aytadiki: "A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi mir robbihi wal mu'minun. Kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi." Bu oyatni ma'nosi shuki, rasul va mo'minlar unga robbisidan nozil qilingan narsalarga iymon keltirdilar. Barcha Allohga, uning rasullariga, farishtalariga, kitoblariga iymon keltirdi. Rasullari orasidan birortasini ham farq qilmaymiz degan. Alloh taolo Baqara surasidagi boshqa bir oyatda: ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين دیگر یعنی لیکن یخشلیک کم الله که آخرت کنیگه فرشترانگه کتاب که و نبیلرگه ایمان کردرسه اوشنده دور دیگر الله تعالی نساء سورسه ده ارحمت قلب ایتدی که ومن یکفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الاخر فقد ضل ضلالا بعيدا كما الله جاء ومن فرشتلاري جاء كتاب داري جاء پیغمبر داري جاء واخرت كوني جاء كفر كيلترسا بتحقيق ازاق ضلالتك كتكن بولده بس الله تعالى اشبه جملة ايمان كيلترشنا شرعي اعتباردن ايمان قلده اشبه جملة ايمان كيلترشنا مؤمن دب نامده Shuningdek, ushbu kufr keltirganlarni kofir deb nomlanadilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Jabroilni hadisida jumladan quyidagilarni aytganlar: "Iymon Allohga, uning farishtalariga, kitoblariga, payg'ambarlariga va oxirat kuniga iymon keltirmoqing hamda yaxshi yomon qadarga iymon keltirmoqing." Alloh taolo farishtalarga iymon keltirishni o'ziga ilohiy kitoblarga, payg'ambarlarga, qiyomatga va qazoyi qadarga iymon keltirish bilan bir safda qo'ygani e'tibor bermog'imiz lozim. Allohning farishtalariga iymon keltirish, ularning borligiga iymon keltirish bilan tugal bo'lmaydi. Farishtalarga tugal iymon Alloh taolo va payg'ambar sollallohu alayhi va sallam aytganlaridek bo'lish kerak. Ularning vasflariga, xizmatlariga va xususiyatlariga iymon keltirish lozim.